malika qayoqqa ketyapsan tinchlikmi tinchlik to'xta nimaga hech nima demasdan ketib yuboryapsan nimam yoqmayapti qo'yi yuoring iltimos malika oy qiz men gapirayotganda manga qaragin gaplashib yurganing bormi kimdir ko'nglingga yoqadimi gapir dedim oyi sen aralashma kim gaplashasanmi nega misan? gapir yo'q opam hech kim bilan gaplashmaydi shu gaplarni uyga borganda gaplashiyli asabim buzilib moshina haydaolmayapman oyi yo'lga qaragin nimaga jimsan adang sendan savol so'rayapti oy menga qaralaring ikkalang ham agar bu yerda biror gap bo'lsa agar mani tilim qisqiqsalaring opa hoy uh, Oilaviy muammolar barcha oilalarda bor bo'lgan bo'ladi ham siz mani huzurimga ya'ni psixologga aynan nima so'rov bilan keldingiz to'g'risini aytsam man mikroblar viruslardan qo'rqaman judayam hamma joyda har kuni ko'chalarda uyda avtobus metrolarda odamlar juda yam ko'p bir biriga tegganda virus mikroblarni bir biriga o'tishi juda yam mani asabiylashtiradi misol ishxonaga borganimda ham har kuni qizlar bilan i quchoqlashib ko'rish kerak bolalar bilan qo'l berib ko'rish kerak shu narsa meni juda ham qiynaydi viruslardan qo'rqaman misol uchun yevropa etiketini olsak ham birinchi ayol kishi qo'l uzatsa keyin erkak kishi qo'l beradi Bizda sharq osiyo bo'lib turib bolalar kelib qo'lini uzatadi-da. I e, ularni qo'li qaysi ahvolda nechta işte pul ushlaganmi nima ushlagan men bilmayman kompyuterga -ge o'tirganimda ham klaviaturalardan qo'rqaman hammasi virus mikrob shu narsa meni hech tinchlantirolmaydi misol uchun meni fotiham bo'lgan lekin shu bo'lajak turmush o'rtog'im bilan ham shu borada ko'p chiqisha olmaymiz Men ularga olmayman, o'zimda bo'layotgan muammolarni ular mani to'g'ri tushunaolmaydilar misol uchun ovqatlanishlarga boramiz ko'chalarda yuramiz har birta qilayotgan harakatlari ularni qilayotgan qiliqlaridan meni u insonga nisbatan emas uni harakatlariga nisbatan man asabiylashamanda Uh, shunda ular to'g'ri tushuna olmaydlar Men ham ularga olmayman. ko'p chiqish olmay qolamiz malikaxon assalomu Malik, alaykum Va alaykum assalom Qalaysan? yaxshimisan kutib qolmadingmi yo'q yaxshi keldizmi rahmat xudoga shukur uydagilar yaxshimi yaxshi yur o'tiramiz o'tir кофе ichamiz оппа man bu sanga ol bu maskangni yech kofeni qanday ichasan maska bilan ke o'zim yechib qo'yaman keyin kiyasan mana bu yerga qo'yib

Ol. bu manga osh bo'lsin oliyadaraxtlarni qara chiroyli a malika qayoqqa ketyapsan tinchlikmi tinchlik to'xta nimaga hech nima demasdan ketib yuboryapsan iltimos nimam yoqmayapti qo'yib yuboring iltimos malika sizni tushundim bu holatingiz ya'ni bu mikroblardan viruslardan bo'lgan qo'rquviz qachondan paydo bo'lgan ani qachondan bir shunaqa his qilasiz o'zinizni kichkina paytimda bog'chaga borayotganimda oyim manga balki qo'limni yuvib yurishim uchun balki har doim toza bo'lib yurishim uchun bo'lsa kerak kichkinaligimda agar har doim qo'lingni yuvib yurmasang ozoda bo'lib yurmasang sanda shunaqa virus mikroblar bo'lib ketadi deb manga qurtlagan olmani ko'rsatganlarda uh -huh. o'sha kichkinaligimdan oyim shu gaplari esimda qolib o'sha olma и uni olmani ichida bo'layotgan qurtlar mani ko'z oldimdan ketmaydi shu mani miyamda qolib ketgan va shundan keyin manda shu narsa boshlangan Hı endi qarang man sizga narsa aytaman viruslar mikroblar hayotimizni bitta qismi ya'ni har doim bo'lgan ular bo'ladi ham hamma joyda bor yani, -uzu -uzu ya'ni biz ulardan qanchalik saqlanishga harakat qilmaylik to'liq qutila olmaymiz va bizning organizmimiz shunaqangi bir xususiyatga egaki o'zini o'zi himoyalash va o'zini o'zi tozalash xususiyatiga ega ya'ni bizning immun tizimimiz bor immunitetimiz to mana shu ichimizga kirgan nafasdan boshlab turib hamma narsani tozalab keyin ichimizga kirgizadi ya'ni uncha muncha virus ichimizga kirmaydi e, ishxonalarda salomlashish qo'l uzatib ko'rishish masalasiga keladigan bo'lsak bu sizni shaxsiy chegarangiz siz, siz xohlamasangiz qo'l uzatmasligingiz mumkin ya'ni bizani mentalitetimizda bunaqa qilib qo'ysa ham bo'ladi kim sizga qo'l uzatsa assalomu alaykum deb qo'ysangiz ham qo'l uzatishigiz shart emas boshqa joylardagi viruslardan afsuski biza to'liq qutula olmaymiz chunki tabiatda yashaymiz tabiat mevalarimiz ya'ni bu viruslardan to'liq сteriльный holatda biza yashay olmaymiz keling hozir shunaqa qilamiz demak bu virus mikroblar sizni ko'zingizni oldiga ichingizga qurt bo'lib kirayotgandek keladi to'g'rimi to'g'ri ya'ni biron bironbitta kasallik ko'rinishida emas aynan siz ularni qurt ko'rinishida ko'rasiz to'g'rimi to'g'ri lekin hozir yoshingiz nechida yoshim yigirmada yoshingiz yigirmada ekan siz buni mantiqani o'ylab qarasangiz viruslar qurt shaklida kirmasligini tushunib anglab yetasiz to'g'rimi to'g'ri ya'ni ko'zigizni oldiga keltira olasiz biron bitta virus yoki biron bitta mikrob kirsa ichingizga u qurt shakliga kirib ichingizda qurtga aylanib bu, qolmaydi buni anglab yetasiz to'g'rimi to'g'ri <mimitation> mana shu mikroblardan <smallimitation> viruslardan <imitation> qo'rqayotganingizda tanangizda qanaqa hislar paydo bo'ladi o'zi aslida boshida mana bu ozodaligimni uydagilar maqtashardi ozoda qiz deb qarindoshlar uydagilar maqtab keyinchalik uje noto'g'ri tushunishni boshlashdi keyin dadam meni doktorga psixologga olib bordilar Uh, undan keyin ozgina mani qo'rquvim qoldi gimnastikaga qatnashayotgan paytlarimda umuman esimdan chiqib ketdi bu narsa oddiy inson sifatida ko'chalarda to'g'ri yura oladigan bo'ldim keyinchalik o'zingiz uh, bilasiz yaqinda yana covid boshlandi mm -hmm. coviddan keyin maska pеrchatka antiseptik ko'chalarda odamlarni bir biriga yaqinlashmasligi shu holatdan keyin menda yana o'sha kichkinaligimdagi narsa esimga tushib yana shu kasallik yana mikroblar yaqin orada yana shunaqa qaytyapman shu narsaga demak endi qo'rquvingizni COVID yana bir bora jonlantirdi to'g'rimi to'g'ri deylik covid bilan xastalanib qoldingiz deylik nima bo'ladi covid bo'lib qolsangiz covid bo'lib qolsam bilmadim sizda borku qo'rquv nima bo'ladi kovid bo'lib qolsangiz borasiz davolanasiz to'g'rimi to'g'ri ichingizga qurt kirmaydi borasiz davolanasiz tuzalasiz chiqib ketasiz to'g'rimi shunchaki taqdiringizda covid bilan kasallanish yozilgan bo'lsa sizni hech qaysi maska hech qaysi antiseptik hech qaysi перчаткa qutqara olmaydi ya'ni pandemiya shunaqa narsaki yer yuzini sakson foiz aholisi albatta kasallanadi bu narsa bilan qanchalik saqlanmasin to'g'ri saqlanishingiz yaxshi e, shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilishingiz yaxshi maskada yurishingiz jamoat joylarida bu hammasi yaxshi lekin hamma narsani chegarasi bor va siz ertaga boshqa bir oilaga kelin bo'lib borasiz u yerda bu qilayotgan ishlaringiz ularga juda yam g'alati tuyulishi mumkin xuddi siz ulardan jirkanayotgandek xuddi siz u oiladan jirkanayotgandek tuyulishi mumkin shu uchun siz bu holatlar bu holatdan qutulmasangiz bo'lmaydi yani keyin insonlar bilan munosabat qurishingizda bu narsa xalaqit beradi chunki insonlar sizni ulardan jirkanayotgandek qabul qiladi keling hozir bo'lmasa birinchi qiladigan ishimiz maskani yechish bo'ladi hozir masa maskani ha maskani yechib yoningizga qo'yingda va manga o'zizni nimalar his qilayotganingizni aytib berasiz agar judayam qo'rqsangiz yana qaytib taqib olishingiz mumkin hop nimalar mm, his qilyapsiz tanangiz qanaqa reaksiya bildiryapti qo'rquvga maskani yechimh bilan qo'lim oyog'im qaltirashni boshlayapti boshim aylanadi asosan ko'nglim behuzur bo'ladi ko'chalarda odamlarni ichida ham ko'p yurolmayman keling bo'lmasa bunaqa qilamiz siz kuniga ikki uch soat tashqarida maskasiz yurasiz va uyingizda uyingizda bilasiz mikroblar bo'lmasligini uyizdagilar hamma sog'lomligini aql bilan tushunib yetasiz bu narsani to'g'rimi uyda to'liq maskasiz yurasiz va ko'chaga chiqqaningizda ikki uch soat maskasiz yurasiz chunki koronavirus havoda uchib yurmaydi unaqa virus emas u havodan og'irroq faqatgina yaqin muloqot bo'lgandagina yuqadigan virus u shu hmm. sabab tashqarida yurganingizda ya'ni atrofingizda ikki uch metr insonlar yo'q bo'lsa bemalol maskasiz yurib toza havoda nafas olishga harakat qiling va bu holatga o'rganing keyinchalik uyda va ish joyda qo'lqoplarni yechish o'rgan jamoat transportida tushunaman odamlar ko'p joyda tushunaman qo'l qopda yurishingizni lekin ishda işte, sekin qo'l qopingizni yechib o'zingizni tinchlantirib tinchlantirish mashqlarini o'rgataman sizga orga. nafas mashqlarini o'zingizni tinchlantirib xotirjam bo'lishga harakat qilasiz va asta sekinlik bilan bu fobiyani yengib o'tasiz ya'ni qadamma qadam borgan sayin soatlarni ko'paytirasiz ha shunaqangi joylar borki biza maska taqamiz banklar odamlar ko'p magazinlar jamoat transporti bu joylarda to'g'ri taqish kerak maskani chunki hali pandemiya tugagani yo'q lekin uyda ishxonada parklarda odamlar uzoq uzoq bo'lgan joyda maskani taqmasangiz ham bo'laveradi xuddi shunaqa перчаткаga ham tegishli ya'ni qo'lqoplarga tegishli keling biz hozir siz bilan bitta mashq bajaramiz iltimos qog'oz bilan qalam bersangiz ha marhamat siz hozir qo'rquvizni manga rasmda ifodalab bering ya'ni qo'rquvingizni rasmini chizib bering Mm -hmm. demak bu sizning nazaringizda viruslar va mikroblar shunaqa ko'rinishga ega to'g'rimi keling endi mana shu virus va mikroblarga biron bitta kulgili jihat qo'shamiz ya'ni buni yoniga nima qo'shsangiz bu kulgili personajga aylanadi chizib ko'rsating mm -hmm. bu qanaqadir qora dog' da, nima qilsangiz nima yoniga nima qo'shsangiz bu bitta kulgili personajga aylanadi ya'ni hozir siz qo'rquvingizni absurd darajada kulgiliga aylantirishingiz kerak garri potterni ko'rganmisiz ko'rganman shkafni ichiga bitta ularni shunaqa mashqi bor har bittasi borib imtihon topshirayotganda shkaf ichidan ularni qo'rquvi chiqib keladi to'g'rimi ularni vazifasi o'sha qo'rquvni bitta kulgili personajga aylantirish o'shanda o'rgimchak chiqqanda nima qilishadi o'rgimchakni esimda yo'q o'rgimchakni oyog'iga rolik kiyg'azib qo'yishadi o'rgimchak sakkizta oyog'i rolikda mana bunaqa har tomonga tarvaq aylab o'rgimchak qo'rqinchli emas endi kulgili bo'lib qoladi sizni fikringizcha buni nima qilsak kulgili bo'ladi ya'ni kulgili bitta personajga aylanadi misol uchun shu ts ko'zi va og'zi bor daraxtchaga aylantirib qo'ysak bo'ladi va bu daraxtcha endi virus emas endi nima bu daraxtcha daraxtlar bizada nima vazifani bajaradi insonlarni kislorod bilan ta'minlaydi to'g'rimi to'g'ri demak bu virus endi insonlarga foydali foyda keltiradigan personajga aylandi endi har safar qo'rqqanigizda har safar sizni ko'zingizn oldiga ana shu viruslar kelganda mana shu daraxtchani ko'zingizni oldiga keltirishingiz mumkin ular qo'rqinchli qanaqadir dahshatli sizni hayotingizga zarar keltiradigana mavjudotlar emas sizga aksincha sizga va boshqa insonlarga foyda keltirishi mumkin bo'lgan bitta mavjudotlar deb tasavvur qilsangiz bo'ladimi bo'ladi va ulardan juda ham qo'rqish kerak emas bizani organizmimiz bizani immunitetimiz ularni yenga oladi deb o'ylasangiz bo'ladimi ma? ular man uchun foyda foyda uchun yaratilgan ular manga foydasi bor man ular orqali organizmim immunitetim yanada kuchayadi bularni hujumi orqali deb tasavvur qilib ko'rsangiz bo'ladimi bo'ladi harakat qilaman bo'ldi de, endi demak har safar sizni qo'rquv qurshab olsa hayolizga shunaqa qo'rqinchli narsalar kelsa hadiksirashlar va xumalar kelsa mana shu personaj ko'zigizni oldiga keltirishingiz mumkin aksincha bu sizga foyda beradi manga hech qanaqa zarar bermaydi mani ichimga kiraolmaydi bular deb o'ylab ya'ni tasavvurimizni ishga solishimiz mumkin rahmat salomat bo'ling assalomu alaykum vaalaykum assalom yaxshimisan rahmat kutib qolmadingmi yo'q o'sha kungi tushunmovchilik uchun uzr so'rayman xafa bo'lmadingmi yo'q kofeingdan bitta xuflay mana sizniki olib qo'yganman yaxshi faqat qiz bola bo'lib turib menga xarajat qilishing sal emasmi? yo'q chunki restoranga siz tolisiz. restoranga restoranga bugun man qochib ketmasam bo'ldi <laughs> <laughs>